Assalamu alaykum, qadrli qarindoshlarim. Angliq hayot kanaliga hoş geldinglar. Bugun darsimizning davomi 7-dars. Nimishqa hayotimda o'xshash hikoya qayta takrorlanadi. Ba'zida biz yangi odamlar bilan uchrashimiz, ammo koni hikoyani yashaymiz. Siz hayatınızda mundaq bir ishni bayqaganmi? Har qatim yangi xizmatga kirsiz, oxirida o'xshash masala chiqadi. Har qatim yangi do'st topsiz, oxirida yenilam umidsizlanasiz. Hatto ba'zi kishilar nimishqa men doim o'xshash tipdagi odamlarga yo'liqib qolaman deb o'ylaydi. Rastilla bularning hammasi tasodifiylikmi? Yoki uning orqasida biz ko'rolmaydigan bir andizi bormi? Undaqda biz kitobimizning davomiga qarab boqaylik. Baqa bu qatim psixologning oldiga kelganda ilgirki qaraganda xotirjam edi. O mundaq dedi. Men bir narsani bayqadim dedi. Psixolog gülümsirab, nimini deb so'radi. Men hayotimda doim o'xshash ishlarni boshdan kechirdi ekanman deb javob berdi faqa. Psixolog oldirmadi. U faqat misol bera olamsan deb so'radi. Faqa o'ylandi. Ondan men har qatim yangi do'st tutaman. Başta hammasi bilan yaxshi o'taman. Ondan men bek tirishiman. Ularni rozi qilish uchun tirishiman. O'zimni butunlay unutib qolaman. Oxirida charchayman. Ondan ulardan ranjiyman. Psixolog jimjit angladi. Ondan bir jumla so'zni aytdi. Faqa Belkim sen odamlarni qayta takrorlamaysan, belki sen bir koni hikoyani qayta o'ynayapsan dedi. Undaqda do'stlarim, biz birlikda ko'rib o'taylik. Bu psixologning aytgan bu jumlasi kitaptaki en çoğun buruluş noktalarından biri. Çünkü psikolog meseleni başkalardan emas, belki pakının hayat endisinden izleyavattı. Bu yerdeki mesele pakıda emas, pakının hayat endisi de görülüvatıdı degen gap. Ondaqda biz kitabımızın davamı qarab bakaylı. Psixolog üsteldeki bir varaqqa oylanma bir çember sizdi. Ondan mundaq yezib qo'ydi. Yani ümit onunğa istirilka, yani davamlaştırılgan istirilka, ümitden keyin tirishish, onundan keyin charchash, onundan keyin ranjish, eng oxirida yolg'izlik. Ya'ni mushundaq oylanma bir chambarni sizib qo'ydi. U Paqa qarab so'radi. Bu sana tunishmi? Paqa uzun qarab o'ltirdi. Ondan beshini asta ling'ishdi. Bu xuddi mening hayotimga o'xshaydi dedi. Psixolog kulimsiradi. Undaqda masala odamlarda bo'lmasligi mumkin deb javob berdi. Undaqda biz hayotimizdan bir misol elib ko'raylik. Bir yosh yigit har qatim yangi xizmatga kirganda bu qatim cho'qim o'zimni sifatlab qo'yaman deydi-da, u hammadan burun ishqi keladi.
hammadan keyin qaytidi. Hech kimga yoq demaydi. 3 oydan keyin u erib charchaydi. Ondan bu xizmatning qimmati yo'q ekan deydi-da, yana boshqa xizmatga o'tadi. 1 yildan keyin o'xshash ish qaytalanadi. Masala xizmatda bo'lmasligi mumkin. Balki uning o'zi qurgan andizida bo'lishi mumkin. Ondaqda yana bir misol elib ko'raylik. Bir ayol doim men boshqalarga yordam berishni yaxshi ko'raman deydi. U hamma odamning dardini anglaydi. Hamma odamlarga yordam beradi. Ammo o'zi qiyinchilikqa yo'liqqanda hech kim uning yanida bo'lmaydi. U og'rinadi. Nimishqa hech kim meni tushunmaydi deb og'rinadi. Hatto men boshqalarga shuncha yordam beraman-u, nimishqa boshqalarning men bilan kari yo'q deb uvalchilik his qiladi. Psixolog bo'lsa mundaq so'ragan bo'ladi. Sen boshqalardan yordam so'rashni o'rgandingmi? deb. Ba'zida biz hayotda o'zimiz yozgan rolni o'ynaymiz. Ondan oxiriga hayron qolamiz. Biz psixologning bu yerda eng cho'ng shundaq bir darsni ko'rib o'talamizki, ya'ni psixolog paqa qarab mundaq deydi. Paqa hayotingdagi eng muhim odam sen. Agar sen o'zgarmasang, hikoyangdagi artistlar o'zgargan bilan hikoyangning oxiri o'zgarmaydi. Paqa bu gapni anglagandan keyin uzun vaqt gap qila olmadi. U tunji qatim tushundi. U yillardan beri boshqalarning o'zgarishini kutib yurgan edi. Ammo o'zining andisiga qarab boqmagan edi. Ondaqda do'stlar, biz bu yerda bir savol ustida o'ylanib o'taylik. Ya'ni hayotingizda qayta takrorlanadigan bir voqea bormi? Ya'ni o'xshash bir jidal yoki o'xshash mag'lubiyat yoki o'xshash umidsizlik va yoki o'xshash qo'rqish bormi? Agar bor bo'lsa, balkim savol, nimishqa bu odamlar mushundaq bo'lmasligi mumkin? Balkim savol, men qaysi andizini qayta yashayapman bo'lish kerak? Undaqda do'stlarim, biz bugungi darsdan tuvandagidek mashg'ullashtirdik. Ya'ni bir varaq qog'ozga mundaq yozing. Hayotimda qayta takrorlanadigan 3 voqea. Har bir voqeaning yeniga mundaq yozing. Birinchi, men bu voqeada doim nima qilyapman yoki nima qilaman? Ikkinchi, natija doim qanday bo'ladi? Uchinchi, agar bu qatim faqat bir ishni boshqacha qilsam, natijada qanday o'zgarish yuz berishi mumkin? Undaqda bugungi darsning asosiy mazmuni mishadi oxirlashdi. Biz bugungi darsni bir xulosalab o'tsak, bu yerda bugun psixolog bizga bir cho'ng haqiqatni o'rgatyotdi. Ya'ni hayot ba'zida bizga yangi dars bermaydi, balki biz o'rganmagan darsni qayta oldimizga qo'yadi. Biz u darsni tushungan kuni hayotimizdagi yangi bob boshlanadi. Undaqda bugungi dars shada yaxlashdi. Biz kelarki darsda 8-dars psixolog paqidan nihoyatda qiyin bir ishni talab qiladi. U mundaq deydi.
Paqa, agar hayotingni o'zgartirishni xohlasang, oldi bilan o'zingni kechirishni o'rganishing kerak, deydi. Paqa bo'lsa, darhol javob berdi. Men boshqalarni kechira olmayman-yu, ammo o'zimni hargiz kechira olmayman, deydi. Mana shu yerdan Paqaning eng cho'ng ichki jingi boshlanadi. Undaqda do'stlarim, darsimizning davomiga qiziqsangiz, kelar soatlik dars ko'rishaylik. Ko'rishkicha aman bo'linglar. Allohga omonat.